106 babu la yaqulu abdi. Ana endi qulim demaydi. Ya'ni ki quli bor odam qulim demas ekan quliga. Nima deydi unaqa bo'lsa? Hadisda aytiladi. 209-hadis Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytibdilarki: "La yaqul ahadukum abdi, amati, kullukum abidulloh va kullu nisaikum ima'illah, va liyaqul gulami, jariyati va fataya va fatati." Sizlardan birortangiz mani qulim yoki cho'rim demanglar. Demasin. Chunki hammangiz Allohning qullarisizlar va barcha ayollaringiz Allohning cho'rilari. Shuning uchun quli cho'risi bor odam g'ulomim desin, joriyam desin, yigitim desin, qizim desin. Mana bu yerda yana qullarni sha'nini islom yana yuqori pog'onaga ko'taryapti. Xo'jalarga qulim, cho'rim deyishni taqiqlayapti, man qilyapti. Qulim, cho'rim demagin, yigitim, qizim degan. G'ulomim, joriyam degan. O'zi qul, o'zi cho'ri. Aytsa bo'laveradi. Boshqalar bularni odam o'rnida ham ko'rmayapti. Lekin islomda hadis bilan joriy qilinib, xo'jalarga, quldorlarga, demak erkak qullarni qulim demanglar, ayol cho'rilarni cho'rim demanglar, balki yigitim, qizim deylar degan tavsiyani beryapti. Bu ham haliga aytganimizdek qullarning qadrini yuksaltirish ma'nosida qo'yilgan bir islomiy qadam.